Videoni oxirigacha ko'ring. Bu video siz uchun aniq foydali bo'ladi. Akkaunt sotishda yoki sotib olishda мошенник larga uchrab qolishdan qo'rqyapsizmi? Sizlar uchun ajoyib yechim bor. Toshkent shahar ichida ko'rishib savdo bor. O'zimning akkaunt savdo kanalimni sizlarga tavsiya qilaman. Akkaunt sotmoqchi bo'lsanglar ham, olmoqchi bo'lsanglar ham bemalol Toshkent shahar ichida ko'rishib savdo qilsanglar bo'ladi. Kanaldagi akkauntlarni bitta ko'ringlar. 650 ming so'mga ледник 7 level, 7 ta килл-чат общий, 20 ta прокачка, вторжение, стрелок, ледник каска, 6 jestlari bor akkauntimiz. Xuddi shu narxga bitta TDMlar uchun akkauntimiz bor. Kapitan seti bor, ananas seti bor, 104 ta мифик, X kostyumi ham bor. Soli 435 level, общий 10 ta килл-чат, 4 sezon sochi ham bor, jigarlar. Bemalol murojaat qilaverasizlar. 550 ming so'mga Soli 435 level, шут i bor, общий 7 ta килл-чат, ultimate mumyosi bor, 3 ta X kostyum, uchalasi ham ikkinchi level, 81 ta мифик imiz bor. Undan tashqari orqa fonimiz ham bor, jigarlar. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Undan tashqari arzon, ishonchli UC servisini sizlarga tavsiya qilaman. Bemalol adminga murojaat qilib, UC xarid qilishingiz mumkin. Ishonchli, 24 ga 7 ishlaydi, jigarlar. Xullas, profilimga o'tasizlar. U yerda Telegram kanalim linki bor. Bemalol Telegramga o'tib, nima kerak bo'lsa adminga murojaat qilaverasizlar. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.